Siz o'zbek tiliga davlat tili maqomini berishni taklif qilgan ziyolilar, ijodkorlar orasida peshqadam bo'lgansiz. O'sha vaqtdagi bahslarga guvoh bo'lgansiz. Bu oson bo'lmagan. Mana hozir bu bahslarga yana guvoh bo'layapsiz. Albatta, albatta. Lekin bu bahslarning ohangi sizni xavotirga solmayaptimi? Xavotirga solyapti. U kimdir topshirig'i bilan bo'layotgan gap bo'lish ehtimoli bor. Buni qo'rqinchli tomoni shu. Xalqni balkim sal bir yoqqa bu yoqqa tebratishga harakat qilayotgan bo'lish ehtimoli bor buni. Alloh undan asrasin, ularga insof bersin. Bu baribir bu o'zbek xalqi, o'zbek xalqi hech qachon o'zgarmaydi. Bu men chet ellarga borsam ham, masalan, boshqa mamlakatlarga, mana Amerikaga bordik, boshqa joyga bordik, Turkiyaga bordik, Arabistonga bordik, yerga bordik, yerga bordik. Bolalar assalomu alaykum deb salom beradi, yosh bolalar. Keyin keladi mani oldimga-da, meni bobomi, bobosi O'zbekistondan kelgan deydi. Lekin haligi Andijon lahjasida gapiradi haligi bolalar. Men aytaman, qanday senlar buni o'rganding? Meni bobomi, bobolari kelgan. Biz O'zbekistonga bormaganmiz, lekin oilamizda shu kungacha biz shu tilda gaplashamiz. Endi bu til hech qachon yo'qolmaydi. Bunga harakat qilmasin boshqalar. Lekin mening savolimning mazmuni shunday ediki, mana shu qilingan harakatga javobiy munosabat, unga bildirilayotgan munosabatning ohangi sizni xavotirga solmayaptimi? Endi yaxshi bo'ladi, xudo xolisa. Yaxshi bo'ladi. Chunki xalqimiz juda irodasi kuchli, aqlli, fikrli odamlar. Bu bir 20 ta odamni gapi bilan narsa o'zgarib ketmaydi hech qachon. Chunki bu xalq nechi ming yildan buyog'iga bor xalq. Buni hech kim buza olmaydi. To'g'ri. Imom al-Buxoriyni ko'z oldingizga keltiring. Butun dunyo shu kishini ilmini o'rganadi, masalan. Endi boshqa undan boshqa yana minglab ulug'larimiz bor. Shuning uchun gapni qisqa qilganimiz ma'qul. Lekin bildirilayotgan munosabat haqiqatdan mana shu tilning yo'qolib ketishi xavfi borligidek bo'layapti. Hamma bunga juda jo'yish bildirilyapti. Hech qachon yo'q. Va bahsning ohangi kamsitish, haqorat, popsaga o'tyapti. Yo'q. U ba'zi bir odamlarda o'ziga qarasha, o'ziga yarasha, har kimni o'ziga yarasha fikri, o'ziga yarasha jahli bo'ladi, o'ziga yarasha bilimi bo'ladi. Unga e'tibor bermaslik kerak. Yaxshi bo'ladi. Inshaalloh. Lekin balkim aybni o'zimizdan qidirishimiz kerak. 30 yildan beri o'zbek tili davlat tili maqomida. Lekin mana aytib o'tishdiki, aksar bolalar baribir rus maktabiga borishga harakat qilishyapti. Endi bu hujjatlar rus tilida olib borilyapti. 30 yil o'zimiz yetarlicha e'tibor bermadik. Endi e'tibor berishni boshlaydi mana. Endi e'tibor endi beramiz. Demak, ayb o'zimizda. Ha, endi shu paytgacha qaralmagan. Mana hozirgi kunda, rahbarlarimiz bunga osh qosh bo'lib bu ishga mana hamma kecha mana Bokaga o'tib keldim. Bokada shu hamma yo'qdi. Mana shu qishloqdagi qishloq ishchilariga sharoit yaratib berilyapti. Ayollarga ish topib berilyapti. Go'daylarni qana qilib o'qitish, qana qilib ilm berish hammasi ko'rsatilyapti. Qishloqlarda men borib ko'rib keldim. O'sha yerda mana kecha shuning uchun mana xudo xolasa bu yog'im shu bemalol xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi. Chunki rahbarlarimiz buni oldini olib, mana endi boshladilar. Asha shuncha yil yo'qotgan nimamizni ilojimiz qancha, vaqt shuni bugun shunga to'g'ri keldi. Endi shunga loyiq yo'llar ochilyapti, ishlar qilinyapti, ishxonalar ochilyapti, boshqalar bo'lyapti, ilm berilyapti, bilim berilyapti, unga o'qituvchilar tayyorlanyapti. Ishxonalar, mana borib ko'ring, ishonmasangiz, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rsangiz, doddingiz. Kecha men ertalab ketib, kechqurun 8 da kelganman. Hozir endi bu voqeaga ro'para keldim. Xullas, shunaqa gap. Mana shu o'zbek tilining fidoisi sifatida, ijodkor sifatida shu murojaat yoki petitsiya chiqqan vaqtda sizning ijodiy munosabatingiz qanday bo'ldi? Mana javob. Mana. Nima ekan bu? Mutrubo. Bir iltimosim o'zbekona kuylagin.
dilda dardni to'kmoq bo'lsang o'zbekona so'ylagin. Dilga botmas kuyni boshlab qalbimni muzlatmagil. O'zbekona ko'hna ruhim o'zgaga o'xshatmagil. Garchi yayrab o'ynasang-da o'zbekona o'ynagin. Sen tug'ilgan bir diyor bor. Misli jannat bog'lari. O'yina bo'sgan ko'chalarning zar erur tuproqlari. O'tmishingni eslatar ko'hna shahar qishloqlari. Esla. Esla. Uch marta aytaman. Esla kimsan deb shivirlar tog'dash yaproqlari. Eslatangda, eslasangda hey birodar, o'zbekona eslagin. Mutrubo, bir iltimosim, o'zbekona kuylagin. Demak, sizning ijodiy munosabatingiz mana shu shaklda. Xuddi shunaqa. Qo'shiq qilib ham qo'yganman. Uni aytmaganman. Hali boshqa ashulalar o'rnini bu endi keldi aytadigan payt. Vaqt keldi endi. Mana shunaqa ishlar. Katta rahmat. Katta rahmat. Salomat.